Arab alifbosini bilmaysiz, lekin Qur'on o'qishni qalbingiz ila xohlayapsizmi? Endilikda bu muammo emas. Ko'rib turgan kitoblar 30 ga 2 Qur'onimiz bo'lib, ya'ni kim 30 poralik Qur'onimiz 2 tomdan iborat bo'lib, bir tomida 15 pora to'liq bo'ladi, ikkinchi tomida 15 pora to'liq bo'ladi. Bu ikkinchi tomi. E'tibor beringlar, Zam suralardan ko'rsatib beraman. Mana Ixlos surasi ko'ryapsizlar. Kiril alifbosida yozilgan, o'qilish ham, yozilish ham Kiril alifbosida bir tomonida, ikkinchi tomonida ham mana ko'ryapsizlar, Zam sura, Ixlos surasi tajvid qoidalariga xos holatda, mos holatda yozilgan. Qolaversa, ruchkali Qur'onga o'xshab bemalol foydalansangiz bo'ladi. Kitobimiz 30 poradan iborat do'stim. Madina Qur'onga ishlatiladigan varaqlarga o'xshatilgan varaqdan foydalangan. Bu degani, e'tibor bering, varaqlari ham nihoyatda tiniq, sarg'ish ranglar bilan qoplangan. O'qiganingizda ko'z nurlarini toldirmaydi. Mana ko'ryapsizlar. Kitobimizni Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul. Xarid qilish uchun +7 kodi bilan 953 159 9606 raqamlariga Telegram tarmoqlari orqali murojaat qilishingiz mumkin. Ma'assalom.